Bo'lyapti? Qaysi biri? Ani katta bor. Ani katta sariq, narigi katta sariq. 7 milliondan, ha? Ha, Qayerdan kelgan bular? Qozog'iston. O, ani kattani grijani 5 qilib turibman. 5 qilyapsiz. Ha. Jonivor mayib bo'lgan ekan. Mana bu shoxliklarichi? Sotildi. Bitta ani shoxli sotildi. 5 Sarig'i. million 300 ming bo'ldi. Voy, sarig'i 5 million 300 ming so'm bo'pti. Mana oq shoxligi bilmadingiz, a? Yo'q, u hali savdo bor. Mana o'sha ikkita yonma-yon turgan savdo bo'ldi. Ikkita sariq bor, katta. Nechi pul bo'lyapti o'shalar? 7 milliondan. a? 7 milliondan bor. Mana bunisichi? Mana bu chiqib yotganichi. Buni 6,5 ga berishman. Berishmadi. Jonivorlar zo'r ekan. Nechilik? Qaysi biri baraka bo'ldi? 90 nechilik? 5,5 million bo'pti mana. Va brat to'xtang, boshidan aytvoring nomerini. 94lik 672 672 hozir 85 84. 85 84. Qiziqqanligi Oqtomdamida manzil? To'labek Oqtomda. To'labek Oqtom.